Mo'jaz va musaffo muhit, toza havo va shifobaxsh tabiat – barchasi siz uchun. Meraki sanatoriyasida siz nafaqat hordiq chiqarasiz, balki sog'lig'ingizni yaxshilash, stressdan xalos bo'lish va yangi kuchga ega bo'lish imkoniyatlariga erishasiz. Dam olish maskani zamonaviy tibbiy davolash jihozlari bilan ta'minlangan. Fizioterapiya, lazer terapiya, jismoniy badan tarbiya, uqalash, vibro uqalash, ozonoterapiya, fitovannalar, sirkulyar dush, umurtqa pog'onasi uchun muolajalar, trenajyor zali, basseyn, sauna, fitobar va boshqa shu kabi muolajalar sizni qiynayotgan tanadagi og'riqlar, yuqori bosim, asab, yurak qon tomir, harakat a'zolari va yuqori nafas yo'llari kasalliklaridan xalos etadi. Go'zal tabiat manzarasini barcha sharoitlari ichida bo'lgan mehmonxonadan tomosha qilishingiz mumkin. Meraki sanatoriyasi dam olish maskanida ovqatlanish shved uslubida taqdim etiladi. Bir-biridan mazali taomlarni o'zingiz tanlab olishingiz mumkin. Vitaminlarga boy, foydali, halol mahsulotlardan tayyorlangan taomlar mazasi sizni lol qoldiradi. Oila va do'stlaringiz davrasidagi ko'ngilochar dasturlar hordiq chiqarishingizni yanada esda qolarli bo'lishiga hissa qo'shadi. Ishontirib aytamizki, bunday maskanda qarshi olgan har bir kuningiz muammo va tashvishlardan biroz bo'lsa-da xalos bo'lishga yordam beradi. Tog'ning toza havosidan nafas olib dam olishni hamda muolajalar olib sog'lig'ingizni tiklashni istasangiz, Meraki sanatoriyasiga tashrif buyuring. Bizning manzil Qashqadaryo viloyati, Shahrisabz tumani, Meraki shaharchasi. Murojaat uchun 88 kod bilan 810 69 69, 98 kod bilan 880 69 69 raqamlariga qo'ng'iroq qiling.